Hamma qilgan ishni qilmaymiz, hech kim qilmagan ishni qilamiz. Konditsionerni ko'chaga qaratib qo'ydik. Magazinning ichida konditsioner yo'q. Ko'chani sovutyapmiz. Balonchalar temirdan yuradi. Suvlik. Katta объём dagi joylarga zo'r sovutadi. Shu bahonada ko'chani sovutib o'tiribmiz. Keling qa. Sovug'ini ko'ring qa, qanday sovuq beryapti. Tavsiya qilasizmi? Nechi pul ekan? 2 million. Доставка si ichida. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa agar, ana 18-magazin, Buxoro markaziy bozor darvozani turib turasizlar. Kelaverasizlar. Hamma magazin ichiga qo'ysa agar, biz ko'chaga qaratib qo'yganmiz. Shamol berish zo'rmikan?